birinci nöbette tadbirkorlarımızı daromad topishi uchun, pul topishi uchun, mablag'i uchun imkoniyat yaratib berilyapti. Klasterlar, fermerlar, dehqonlar sharoiti kengayapti. Bular o'z mablag'ini o'zi foydalanishiga katta imkoniyat yaratib berilyapti. Konstitutsiyamizning o'zgarishi ham oxirgi 6 yilda barcha sohadagi o'zgarishlar qonunlarda aks etib, bu qonunlarning bir qismi eng muhim normalar konstitutsiyada ko'chyapti. Sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, aholi o'rtasida sportni ommalashtirish bo'yicha sharoitlarni yaratib beradi degan bosh konstitutsiyamizda kafolat bilan belgilab berib bermoqdilar. Ochiqlik siyosatini kim qabul qila olmasa, demak u hayotdan orqada qolyapti. Konstitutsiyamizning 81-chi moddasida senzuraga yo'l qo'yilmaydi. Ommaviy axborot vositalari erkindir. Inson qadri erkin fikrlash, erkin so'zlash bilan ham belgilanadi. Bitta shu konvertatsiya masalasini aytsak, tadbirkorning oyog'ida bu kishan edi. Ana shu kishan bilan biz bir necha yil yurishga majbur bo'lganmiz. Hozirgi kunda bemalol ish joyimizda o'tirib, o'sha hisob raqamimizga bo'lgan mablag'ni xohlagan jahon valyutasiga almashtirib, xohlagan joyimizga o'tkazib olamiz. Hech qanaqa bir to'siq yo'q. Buni o'zi bir katta baxt. Sening mehring bilan yashaymiz vatan.